Assalomu alaykum do'stlar, men sizlar bilan PUBG Lite kanali. Men anchadan beri video chiqarmay qo'yganimning sababi keyin haligi 12 oktyabr 12:00 da video chiqaraman deganim bor-u, uni ham chiqara olmadim ba'zi sabablarga ko'ra. U videoyim uchun uzr. Shu videoni, katta videoni chiqaraman deb maktabga joylab turib, YouTube'ga joylashni bosib turib, keyin maktabga ketgandim-da. Keyin maktabdan shunday kelsam joylanmaganda u. Keyin u videoni men o'chirib yuborganman. Ancha uzr. Keyin men PUBG Lite'imni o'chirib yubordim, cheat o'rnataman deb. Bitta cheaterdan so'radim, PUBG Lite'ga qanaqa cheat o'rnatadi desam, PUBG Lite'ni o'chirib yuborib turib, uni anaqa Telegram kanalidan o'zini anaqalari bor. PUBG Lite cheati bor, shunaqa, ana tortsangiz bo'ladi deydi. Men shunaqa qilib ko'ribman. Ashuncha yo'q bo'lib ketdi-da. Ashuncha qilganim 36 akkauntim. Endi o'rnata olmayapman. Do'stlar, uzr, like bosib qo'yinglar.